Avaz Toxtasinov. Hamaga assalomu alaykum. Men ismim Avaz. Bog'chada ham Avaz bo'lgan, hozir ham Avaz. Men ismim Avaz, ismim ma'nosini bilmayman. Nimani anglatadi? Uydagilardan so'radim. Ayt berishyapti, qana qilib bu ismni qo'yishganini. Sen tug'ilganingda dadeni bitta yaqin o'rtog'i roddomga olib kelib qo'ygan va shu o'rtog'iga havas qilib shu ismni berganmiz. Vau! Zo'r do'stlik. O'zini og'aynisining ismini farzandiga berish. Men og'aynilarim ismini farzandimga qo'ymagan bo'lardim. Chunki men ularni juda ham yaxshi bilaman. Bittasi ichib olib itga o'xshab uvillaydi. Bittasini yaxshi ko'rgan qizi tashlab ketgan haligacha yig'laydi. Bittasi vabshe dehqonali. Havas qildim shu odamga. Kim ekan deb qiziqdim. Lekin men u odamni ko'rmaganman shu paytgacha. Endi dadam yaqin o'rtog'i bo'lsa men ko'rishim kerak edi-da shu paytgacha. Bironta to'yda, marosimda ko'rmaganman va shunaqa holatda bitta g'alati taxmin keladi. U aka prosta taksist bo'lgan. A 90-yillarda hammani ham puli bo'lmagan. Endi holat tasavvur qilasizlar. Taksi to'xtatyapti dadam. Roddomgacha necha pul? 30 ming. Hozir pulim yo'q-da, lekin bitta taklif bor. Xullas, men ismim Avaz. Ismim narxi 30 ming. Kimgadir kerak bo'lsa 25 ming ham beraveraman. Meni qizim bor. Qizim qiz ko'rishdan oldin men mashina olganman. Chunki qizimga Avaz ismini qo'yishni xohlamaganman. Qizimga sinchiklab ism tanlaganman, juda ham sinchiklab. Qizimning ismi Iroda, chunki men o'zbekistonlik dasturchiman. Hozir tushuntiraman. Iroda so'zida bitta ham o, q, g, qattiq, yumshoq, h shunaqa kompyuter terilish qiyin bo'lgan harflar yo'q. Chunki green cardga hali ariza topshirishim kerak. Da, qizim 2,5 yoshda. Shuning uchun xususiy bog'chaga boradi. Xususiy bog'chani oylik to'lovi 2 million 200 ming va har oylik to'lovi 2 million 200 ming. Prem har oy 2 million 200 ming. Mana avgustda 2 million 200 ming, sentyabrda 2 million 200 ming. Qimmat demoqchiman. O'zi 2 million ham qimmat. U qimmatdan ham 200 ming qimmatroqda. Tushunishinglar uchun 2 million 200 ming. Tatu, Toshkent Axborot Texnologiyalar Universitetining kontrakti yiliga 13 million so'm. A qizimi bog'chasini yillik to'lovini hisoblasa 26 million 400 bo'ladi. Tatuda axborot texnologiyalari dasturlash asoslarini o'rgatadi. A qizimga garshok ko'tarishni o'rgatishadi. Bir yildan beri boradi, hali ham o'rgangani yo'q. Bitta narsa xursand qiladi, tatu bilan qizimi bog'chasining ta'lim darajasi bir xil. Ha, o'zim o'qiganman, bilaman. Da, 2 million 200 ming. Endi sizlarga qiziq bo'lishi mumkin. Endi nimaga bunaqa qimmat deb? Men ham qiziqdim, bilmayman chunki. Ha, tushuntirib berishyapti. 5 mahal ovqat, ingliz tili, to'garaklar, massaj. Massaj? Massaj 2,5 yashar bola, massaj. Eslatib o'tmoqchiman, qizim o'zi ishlab topmaydi, hali puldi. Men topaman. Shu massajda o'zi ota-onalar yaqilish kerak. Da, ertalab bolangizni bog'chaga olib borasiz, bitta seans massaj olasiz va xursand bo'lib 2 million 200 mingni topgani ketasiz. 2 million 200 ming qimmat. Mashinamni krediti 2 millionda. Eng achinarlisi, hali mashinaning kreditini to'lab borsam, mashina o'zimga qoladi. A qizimni katta qilib erga berib yuboraman-da. A kuyov bola inson bo'lsa mashinani ham olib ketadi. Bir kun choyxonada og'aynilar bilan o'tiribmiz. Bitta og'aynim taklif qilib qoldi. Davay bolalar, bitta takoy narsa bor. Massaj olgani boramiz, relax massaj olamiz. Aytdim-u, og'aynim ismini o'g'limga qo'ymoqchi emasman deb. Shunaqa bo'ladi. Aytyapti, mazza qilib massaj, relax massaj olib kelamiz. Bitta odamga 200 dollardan tushadi. Og'ayni.
200 dolarga taqa o'ynatsa meni qizim bir oy massaj qiladi. Endi qizimni yaxshi ko'rganimda, bu yaxshi ko'rganimdan bu narsalar. Yoshligimda menda bunaqa sharoitlar bo'lmagan. Kichkinaligimda ayam bilan dadam ajrashib ketishgan. Chunki men ko'p qaychi o'ynardim. Xullas, qaychi o'ynardim, birolarni oyog'ini bosib olardim, stolbalarning orasidan o'tardim. Onamni qutqarish uchun qo'limdan kelganini qilganman. Shu qo'limdan kelgani shu. Keyin kichkinaligimda oper bo'lishni xohlardim. Jinoyat qidiruvda ishlashdi, jinoyatchilarni ushlashdi. Lekin bu narsa amalga oshmagan, ba'zida shu operli menda uyg'onib turadi. Bilasizmi qachon? Hali yuzingizda ugri chiqadi-ku. Hali ugrini siqmoqchi bo'lasiz-da, ana ugri chiqmaydi-da. Rosa harakat qilasiz, ko'p vaqt o'tadi. Qonlar, bir narsalar chiqishni boshlaydi, lekin hali oq narsasi chiqmaydi. Yana ozgina harakat qilganingizdan keyin sal oq qo'shilgan bir narsa chiqadi. Ha, shu bo'lsa kerak, tur, ishni yopib yuborasiz. Ha, yaxshi motor bo'lmaganini. Yana yangiliklardan. Krossovka oldim mana kecha. Krossovka oldim, 50 ming cashback qilib kartamga qaytarib berishdi. Zo'r narsa ekan cashback. Prosta ko'pchilik tushunmayotgan cashback nimaligini. Buni xalqona qilib tushuntirib berish kerak menimcha. Cashback men tushuntirib beraman. Hammani suv bilan muammo bo'lgan paytda cho'milgan esida-yu. Hali chelakka suv to'ldirasiz, vannaga tushasiz. Cho'michda suvni olibdi, ustingizdan quyganingizda ona suvdan bir ikki tomchi yana chelak qatib tushib qoladi-yu. Mashq cashback bo'ladi. Doim yangiliklarni o'rganib yuringlar. E'tiboringlar uchun rahmat.